O'tgan darsimizda sizlar bilan birgalikda biz islom ta'limoti va ummatining shakllanishida masihiy nasroniy olamning ta'siri va ularning islom va masihiy birodarlarning bir-biri bilan bo'lgan munosabati haqida gapirgan bo'lsak, endi bugungi darsimizda esa sizlar bilan birgalikda islom ta'limoti va uning ummatining shakllanishida o'sha arab yarim orolida yashagan ibroniy xalqining ta'siri haqida gaplashamiz. Bu yerda asosiy hodisa 622 yilda sodir bo'ldi va bu hodisani musulmonlar hijra deb atashadi va shu yildan boshlab musulmon va ibroniylar o'rtasida yangicha bir munosabatlar boshlandi. Bu yerda bir tarafdan musulmonlar ibroniylarning xudosidan va ularning dinidan zavqlansa, ikkinchi tarafdan esa ulardan ixloslari qoldi, hafsalalari pir bo'ldi. Chunki ibroniy xalqi Muhammad alayhissalomni payg'ambarligini tan olishmadi. Albatta, bu Muhammad alayhissalom uchun ham kutilmagan bir hodisa bo'ldi. Va ibroniylar va Muhammad alayhissalom o'rtasida adovat o'sib bordi. Men o'ylaymanki, ibroniylar o'zining e'tirozlarini har bir payg'ambar Ibrohim avlodidan bo'lish kerak degan dalillar bilan e'tirozlarini isbot qilgan bo'lishlari mumkin. Lekin Muhammad alayhissalom bunga: "Men ham Ibrohim alayhissalomning farzandiman. Mening vujudimda Ibrohim alayhissalomning o'g'li Ismoil alayhissalomning qoni bor" deb ta'kidlagan bo'lsa ajib emas. Ibroniylar Muhammad alayhissalomning payg'ambarligiga shubha qilgandan boshlab, demak, katta adovat paydo bo'ldi va bu kundan kunga oshib bordi. Albatta, bu muzokaralar Qur'oni Karimda yozilmagan bo'lsa-da, shunday xulosa qilsak bo'ladi. Ibroniy xalqiga tegishli bo'lgan har xil mavzularni Qur'oni Karimda uchratishimiz ko'p narsadan dalolat beradi. Masalan, Muso alayhissalom haqida Qur'oni Karimda, hattoki Muhammaddan ham ko'proq marotaba yozilgan va Muso alayhissalomga bo'lgan musulmonlarning hurmati juda buyuk. Muso alayhissalom o'zining hayot davrida din va boshqaruvni, ya'ni siyosiy boshqaruvni birlashtirib, kichik bir shohligini yaratdi desak bo'ladi. Lekin Muhammad alayhissalom esa siyosat va dinni birlashtirgan holda juda ham katta bir imperiyani, katta bir davlatni, ya'ni harbiy diniy davlatni tashkil qildi. O'tgan darsimizda biz bu narsani buyuk Konstantin qilgan birinchi davlat arbobi deb aytgandik, lekin aslini oladigan bo'lsak, bu undan ham chuqurroq, ya'ni Muso alayhissalomga borib taqaladi. Ibroniy harakati va islom harakati o'rtasidagi o'xshashlik juda ham ko'p. Masalan, Ibrohim alayhissalom to'at qilgan, bo'ysungan Xudoning nomlari bir-biriga juda ham yaqin. Ibroniy tilida Xudoni Elohim deb ataladi. Arab tilida esa Alloh deb. Umuman olganda shundan kelib chiqadiki, musulmonlar qabul qilgan Xudoning nomi Alloh so'zi aslini olganda Ibroniy tilidan, ibroniylardan olingan Elohim so'ziga
juda ham o'xshash. Demak, Alloh so'zining ham kelib chiqishi, hattoki mana Ibroniy tilidan kelib chiqqan desak to'g'ri bo'ladi. Yana bundan tashqari Muhammad o'zining asosiy vazifasi Ibrohim alayhissalomning xudosini va Ibrohim alayhissalomning xudosi haqida vas qilishni o'z oldiga vazifa qilgan va ularning, demak, Ibroniy va Islom ta'limotlarining dinlarining shakllanishiga qaraydigan bo'lsak, ikkalasining o'rtasida muqaddas kitob turadi. Ibroniy dinining o'rtasida Tavrot turadi va Tavrot butun ularning dinining, ummatining, jamoasining asosidir va Tavrot bu Xudoning insonlar uchun, aynan Ibroniy xalqi uchun bergan ochiqligidir va butun Ibroniy xalqi, Ibroniy Yahudi jamoati mana shu Tavrotga asoslanadi, ishonadi va e'tiqod qiladi. Xuddi shunday Qur'oni Karim ham Islom dini va musulmon ummati uchun asos va Xudoning ochiqligi hisoblanadi va butun Islom, butun musulmon ummati o'zining hayotini Qur'oni Karimga asoslagan va Qur'oni Karim butun dinning markazida turadi. Bir xil o'xshashlik bor. Har bir uchrashuvda, yig'ilishda ular Tavrotni o'qiydi. Ibroniylar Tavrotni o'qiganda orqasidan ikki kishi guvoh bo'lib turadi. Qanchalik Tavrotni har bir so'zini to'g'ri o'qiyotganini guvoh bo'lish va noto'g'ri o'qiyotgan bo'lsa to'g'irlash maqsadida. Men hozir muqaddas kitob o'qidim, lekin hech kim meni orqamda turib buni tekshirmadi. Lekin Ibroniylarda juda ham muhim har bir so'z to'g'ri o'qilishi, chunki bu Xudoning ochiqligi va vahiy kitob. Shuning uchun har bir muqaddas kitobga, har bir oyatga juda ham e'tibor va katta bir qo'rquv bilan qaraladi. Xuddi shunday musulmonlar ham Qur'oni Karimning o'qilishiga, har bir so'zga, har bir oyatga juda ham katta hurmat va jiddilik bilan qaraymiz. Yana musulmonlarda yana bir ikkinchi narsa paydo bo'ldi, bu shariat. Ya'ni shariat bu qonun. Boshqacha qilib aytganda, Qur'oni Karimni qanday qilib hayotga tatbiq qilishni ko'rsatadigan qonun, qoidalar. Va musulmonlar mana shu shariat, qonun, qoidalar yozilgan shariat kitobi asosida yashash kerak. Xuddi shunday narsa bor. Buni Ibroniylarda Talmud deydi va bu Talmud butun katta bo'limlardan iborat bo'lgan kitoblardan iborat va u yerda qanday qilib Ibroniy xalqi Tavrotdagi qonun-qoidalarga bo'ysunish qonun-qoidalari yozilgan. Umuman olganda Talmud bu inson hayotining har bir jabhasini o'z ichiga olgan kitobdir. Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'lganimda men Yahudi sinagogalarida bo'laman. O'sha joyda ravin mendan chiroqni yoqvarishni iltimos qiladi. Chunki faqatgina shanba kuni Yahudi bo'lmagan odamlargina mehnat qilishi mumkin. Lekin Yahudiylar mehnat qilishmaydi. Hattoki chiroq yoqish ham bu mehnat qilishga mehnat qilgan deb hisoblanadi. Talmud u inson hayotining har bir jabhasini o'z ichiga olgan, qanday yashash kerak degan savolga javob beradi. Xuddi shunday savolga musulmon dinida, islomda shariat javob beradi va musulmonlar shariatni o'rganishadi, shariatga asoslanib yashashadi va yillar davomida uni o'rganishadi. Shariat qanday qilib Qur'onning atrofida o'rab tursa, xuddi shunday Talmud ham Tavrotning atrofini o'rab turgan qonun qoidalardir.
Bu mavzuga yana keyinroq qaytamiz. Shariatni tushunish uchun va uning mag'zini tushunish uchun yana bir ilm olish manbai bo'lgan video seminari TVSga qilgan qurbonliklaringiz bu masihiy ta'limga donishmanlarcha qo'shgan hissangizdir. Bizni loyihamizni ibodat va moddiy qo'llab-quvvatlang. Bizning manbalar quyidagi saytda www.tvseminariya.com. Mutabar manba bo'lgan hadislarni e'tiborga olishimiz kerak. Bu shariat tashkil bo'lishiga, shakllanishiga ta'sir qiladigan manbalardan biri. Demak, shariat shakllanishiga Qur'on va hadis asosida ta'sirida shakllanadi. Xuddi shunday Ibroniy xalqida ham Tavrot va Mishna bor. Mishna bu og'zaki an'analar, urf-odatlar bo'lib, Talmudning shakllanishiga Tavrot va Mishnaning xizmati katta va bu tizim Islom tizimiga juda ham o'xshash. Yana bir narsa. Ibroniy xalqi qayerda Xudoga ibodat qiladi? Duo qiladi. Albatta u yahudiy sinagogalarida. A musulmonlar esa musulmon masjidlarida. Shunday yahudiylar qaysi tarafga qarab ibodat qilishadi? Qudusga qarab. A musulmonlar esa boshida Qudusga qarab ular ham ibodat qilgan. Keyinchalik esa Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini rad etgan ibroniylar o'rtasida adovat chiqqandan keyin musulmonlar esa Madinadan Makkaga qarab ibodat qilishni boshlagan. Eramizdan boshlab 622-yildan boshlab musulmonlar va ibroniylar yo'llari ajraldi, ular o'rtasida adovat paydo bo'ldi. Aftidan Muhammad alayhissalom uni yahudiylar oxirgi payg'ambar deb qabul qilishini kutgan va Muhammad islom dini masihiy va yahudiy dinlarining arabcha bir ifodasi bo'ladi deb kutgan, buni orzu qilgan va uni yahudiylar payg'ambar deb tan olishmaganlaridan keyin unda juda ham katta xafachilik bo'ldi va musulmonlar Qudusga qarab emas, balki Makkaga qarab ibodat qilishni boshladilar. Bu islom jamoati va musulmonlar ummatining shakllanishiga bir turtki bo'lgan desak bo'ladi. Men hamisha ma'ruza o'qiganimda birodarim, musulmon birodarim Padre Katregani tasavvur qilaman ko'z oldimda. Va agar u hozir meni oldimda bo'lganda va meni fikrlarimni eshitganda balkim u qo'shilardi bu fikrga. Bu bitta meni fikrim emas, balkim ko'pchilik olimlarning fikri. Islom, meni fikrimcha, yahudiy dinining Iso Masihdan keyingi bir o'zgacha ko'rinishi deb ta'kidlashadi. Meni fikrimcha, islom bu yahudiy dinining davomi. Esingizda bo'lsa, Muhammad alayhissalom, men yangi din olib kelganim yo'q. Islom bu payg'ambarlar.